Bir o'rtog'im aytadi, "Qora aka, esingizda bo'lsa onamni janozalarini birga o'qidingiz. Chilyosillarni birga qilib berdingiz, patahalarni birga o'tkazdik. Hech kimga aytmagan bir gapni aytaymi? Ha, ayting. Onam vafot etyaptilar. Hech kim onasini vafot etishini xohlamas ekanda. U doktorni olib keldim, bu doktorni olib keldim, u professor, bu professor. Oxiri bitta professorni olib keldim-da" deydi. Tomirlarni ushlab, davlinalarni ko'rib, ko'zlarini ko'rib, tashqariga yuring debdi. Tashqariga chiqqanda "Hoji aka" debdi. "Ha" desa, hamma narsani mazasi bor-da. Taomni mazasi bor, mevani mazasi bor, xuddi shu singari uyda ham mazasi bor hovlini. Hovlini mazasi ota-ona bo'ladi. Mani ota-onam o'tib ketishgan hovlimning mazasi yo'q. To'y qilib ham, marosim qilib ham mazani bilmayman. Agar onangiz g'animat ekanlar, gapga solib turinglar, uyquda ketib qolarlar. Mazani keyin siz ham topolmay qolasiz deb tushuncha beradi. Kirib akam, opam, ukam, jiyan hammaga tushuntirdim. Savol beryapmiz, gapga solyapmiz. 2 soatda gap ham tugasading deydi. Bir mahal uyquga ketyaptilar, ko'zlarini yumyaptilar, iyak tortishni boshladilar. Oyoqlarini ushlasam, tizzalarigacha muzlab o'pti-da deydi. Oyoqlarini qimillatsam, ko'zlarini ochdi. "Aya, ha o'g'lim, bir narsa so'rasam maylimi?" "Ha, so'rang." Endi qo'limdan kelmaydi. Har bir gapda so'rasam, qo'limdan kelsa deydigan onam oxirgi vaqt ekanlarda, "O'g'lim, endi qo'limdan kelmaydi. Qo'lingizdan keladigan narsani so'rayman-da onam. Mayli bo'lmasam, orzungiz, armoningiz bormi?" debdi-da. Ko'zlarini chirt yumib oldilar deydi. Qarang, ko'zlarini chirt yumib oldilar. Oyoqlarini qimillatib, "Aya, ha o'g'lim, armoningiz bormi? Orzungiz bormi?" desam, ko'zingizni yumib oldingiz. Ayting, o'sha armon, o'sha orzu nima? Qilaman. Qilalasizmi? Qilaman. Ko'zlaridan yosh oqdi, ro'molcha durra qo'l bo'lib ketdi deydi. "Aya, armoningiz bormi? Orzungiz bormi?" desam, ko'zingizni yumib oldingiz. "Orzungiz, armoningiz bormi?" desam, ko'zingizdan yosh oqyapti. "Nima o'sha orzu, armon? Ayting" desam, "Qilalasizmi?" "Qilalaman. 35 yildan beri kutayotgan orzuyim bor-da. Qilalasizmi?" "Qilalaman" desam, shunaqa yig'lasalar deydi, qiqir qilib ovozlari chiqib yig'ladilar. Yelkalari qimirlab yig'ladi. Bir mahal to'xtatdim. "Aya, ha o'g'lim, orzungiz bormi?" desam, ko'zingizni yumib oldingiz. "Orzungiz bormi?" desam, yig'layapsiz. "Orzungiz bormi?" desam, ko'zingizdan yosh oqdi. "Nima o'sha orzu 35 yildan beri sizni kuttirgan? Ayting, men hozir qilaman" desam, bir o'zlarini to'xtatdilar-da. "O'g'lim, akangiz aytmagan, opingiz aytmagan bir gap bor-da." "Nima gap, onajon?" "Siz kechasi uxlab, ertalab turib ham yugurib bo'ynimga osilib, 'Ona, men sizni sog'indim, uxlab turibdir' deysiz. Uxlab ko'rmaganimga turib sizni sog'inib qoldim deb bo'ynimga osilib, betimdan o'pib, sog'indimdir deysiz. Maktabga borib, maktabdan kelib, yugurib bo'ynimga osilib, 'Aya, men sizni sog'indimdir' deysiz. Shu so'zni men 35 yildan beri og'zingizga qarayapman-da, shu gapni aytarmikin deb. Shu gapni bir marta bo'lsa ham ayting o'g'lim, armonim qolmasin" dedilar deydi. Ichimdan deydi bir hayqiriq, bir o'kiruq keldi-da deydi. Dod deb turib, oyoqlarini quchoqlab, "Ona, men sizni rosa ham sog'indim" deyishimni bilaman. "Ey Robbim, dunyoga farzand keltirib, onalik baxtidagi, onalarning ichidagi eng baxtli onaman. Chunki meni armonim, orzuyim qolmadi. Men farzandlarimdan roziman. Sen ham meni farzandlarimdan rozi bo'lgin" dedilar-da. "La ilaha illalloh Muhammad Rasululloh" deb jon taslim qildilar-u, endi armon menga o'tib qoldi deydi. Nima desam, qaniydi onam hayot bo'lsa-yu, soatda, kunda emas, soatda aytardim deydi. Qabrlariga borib ham aytib kelyapman, "Onajon, shunchalik ham qadringiz men uchun balandmidiki, men o'zimni gangitib qo'ydim. Men vos-vos bo'lib qoldim, uyimda tura olmayapman. Onajon, taomni mazasini esdan chiqarib qo'ydim. Onajon, men sizni shunaqa ham sog'inyapmanki, qaniydi bir marta ko'rsam, afsus, tushimga ham kirmayapsiz. Hidingiz tugul, izingizni ham axtarib topolmayapman. Shunchalik hammisiz deb onamni qabrlariga borib ham sog'inganimni aytib kelyapman-u, lekin tiriklarida o'zlariga aytganda o'rni bosilmas ekan-da deydi. Shunday ekan, siz u bizni qaysi gapimizni onamiz yaxshi ko'rardikinki, qaysi bir gapimizni yoshligimizda aytganmiz-u, katta bo'lganda aytmay qo'ydik-ku, o'sha armon bo'lib ketmadimikin-a? Agar yaxshi ham gap gapira olmasa,
hech bo'lmasa ozor bermasin debdilar. Nima ko'ryapti o'zi? Ozorga loyiq emas ota-ona. Alloh subhanahu va taolo hammalarimizdan rozi bo'lsin.